deyip keyingi oydan ucu nomiler yafamet kılıngandan keyin. Ucu 5 yıl yoksa 2778 bin ake. Yoğur yoğur hami ozumuzda beren. Hami ozumuzda beresler. Ake 3 yıl yoksa şimdi oyun tülü kaçı. Oş. Prabegiyem unçalı köpeymez. Akeler 38 bin. Bratlar 5 bin dolar yavaz gizlerge. 1 yıl geçe dediniz mi? 1 yıl geçe dediniz mi? 1 yıl geçe dediniz mi? Variant asosta gelişlerler mümkün. Aşk kayakka yürü yürü kılınsa hem aşk hizmet içi deyken 3400 dolarlan çıkarken. Oş 4 yıl geçe 3823000 bilan 5 yilga 3442000 so'm bilan chiqargan. Boshlang'ich to'lov ko'proq bo'lsa, oliy to'lov ozroq bo'ladi. Xo'sh, agar buni shtiri narxini so'rashdan oldin bitta ko'rsatib qo'yaymi mashinani? Qo'y. Agar hali bunga savdo bo'lmaydi. Xo'sh, buni ham varianti bor amaki? 5000 dollar pul bo'lsa, 5000 dollar pul bo'lsa, 1 yilgacha oyma-oy berish sharti bilan bo'lsa, kelishib murosa qilib ko'raveramiz. 1 yilgacha buni ham varianti berasiz. 5000 dollar pul bo'lsa, ajoyib bo'lsa, boshqa bo'lmaydi. Faqat akada 20'ni 8.5 deb ishlayapti ekan. Bozorlar bersin aka. 22. Akada 22-yil ishlab chiqarilgan ekan. Kraskachi. Yil nechchi mashinamizni? Zo'r bozor ikki aka. 22 23. Xo'sh, 22 ni qaysi oyda dekabrda chiqqan menda? Dekabrda chiqqan ekan. Kraskamiz. Kraska toza. Petno ham yo'q daje. Akalar petno, kraska bu narsa haqida so'ramay qo'yurdi. Yap topa toza. Mashina qayerdiki? Paxtaboddi. Probeg qancha aka? 35 ekan. Damas. Xo'sh, 22-yil probeg 2002, to'g'ri. Probeg 22 ming akalar, kraskasi toza ekan. Benzin gaz yo'qmi, amaki? Gaz yo'q. Gaz yo'q ekan. Kapital bankdan boshlang'ich to'lovi 3200 dollar akaxonlar. 3 yil birdaycha bitsin. Bo'ldi akalar, o'zlaridan bittilar, xudo xolasa. Xo'sh, narxi qancha buni naqdiga? Narxini klientlar mijozlar uchun 9 ming deya to'ldik. Kelishtirib beramiz. 8800 chiqib cho'tib beramiz. Agar 9000 ga tushib, 88 ga ham tushib berasizlar, xudo xolasa. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, Zo'r bozor 2 hamda Mahmudjon kanalining ramli bratlari. Charchamaysizlarmi? Sog'lik. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Trenovka qilib semirmoqchi bo'lgan, massa olmoqchi bo'lgan aka-xonlarimizga ham bunaqangi mega gener, undan tashqari muskul masla, 1100 kaloriyalik generlarimiz kelgan. Nalichida bor, zakaz berish uchun bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Yetkazib berish xizmati mutlaq bepul. Manzillarimiz: metro Senay Ploshchad, Sadoy 32, Sankt-Peterburgda. Bizning ofis magazinlarimizga metro avtozavod 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahi deb yozib qo'yilgan, shuni ichiga kirasizlar. Xullas, yaxshi akalar, bugun xudo xolasa Andijondamiz. Andijon avtomashina bozoriga kelganmiz bratlar. Navbat xudo xolasa Damaslarga keldi. Damaslardan polni sumkalarni qilamiz bratlar. Like bosib qo'yasizlar, yaxshi o'tirib olasizlar. Kommentariyalarga ukan dolga period deb yozib qo'yasizlar. Vabshe ko'ngil osmon bo'ladi akalarim. Damaslarni boshlayman. Variant bank hamda naqd puliga eng arzonlarini, eng holati zo'rlarini akalar. Egasi sinavand odamlardan polni avtorlarni qilaman akalar. Faqat hozir yangilardan boshlaymiz. Sekin-sekin sumkani qil tepaga akalar. Yili eskilarga boramiz. Yangisini so'ragan bratlar bormi? Mana yangilardan keldi. Akalar boshlab yuboring. Brat yil nechchi mashinangiz? 18, 22, 23 aka. Akalar 18 ekan, 22, 23. Begarga bundan boshlamadim akalar. Mashinamiz ham naqdiga berasizlar ekan, aka. Ham bankiga. O'zingizlar bilan variant qilsach kelishib. Yo'q, bank bilan faqat naqd pulga. Faqat bank yoki naqd puliga aniqmasan akalar. Begarga nima aytayapman? Videoni boshlab yuboraman. Sababi bankga bo'lgan mashinamiz. Naqdga ham berar ekan. 2018 kraskamiz qanaqa? Kraska toza aka. Kraska toza. Probegchi. Probeg 164 ming yurgan aka. Kraskasi toza aka. Metan gazi bor aka. Metan gazlari bor. Bitta ko'rsatib o'tay aka. Balonlarni ko'rsatib o'taman akalar. Balonlar yetib kelib qopdi-yu. Kalfiylar pol. Balon ikkita eskimi yo ikkita yonbosh eskimi? Ikkita yonbosh eski. Akalar ikkita yonboshimiz eski ekan. Tayrovkasi bor ekan mashinamizni. Shunga bo'lmagan. 164 ming-a? Bu 164 ming gap isbot bilan probegimiz bor. Poliga bor, dilonim yo'q, signal chiqqonlar ham yo'q. Sadoq qism polni ko'rinishi. Metan gazlarimiz bor. Xo'sh. Kraskasi toza dedingiz aka buni? Kraskasi toza ekan akalar. 2018 yilda ishlab chiqarilgan sadoq qism ko'rinishlari. Bu tamam polni ollarga qismlari. Xo'sh, 18 ning orqasi qanaqa ochiladimi? Ya bismillah. Akalar orqa salon qismini ko'rsatib o'taman, ko'rinishlari polni holatlari hamda bu tomon choklari. Xo'sh, aka bu naqdiga nechi pul? 800 beriladi aka bu. 8000 dollar kam bor naqdiga. Variant qancha bilan chiqadi bank? 2700 dollar. Hamma ichida bo'ladi aka. Nomi o'tkazib beramiz, nomera beramiz aka. Yoshi ichida aka. Bank xizmatlari, notarius ham mana ichida bo'ladi aka. Ana aka. To'lov yo'q aka. Agar eslab qo'yinglar, 2000 dollar bosh to'lov, 2700 dollar aka, bosh to'lov qaysi bank?
Capital Bank biletler bana. Yazıp böyle genelim oldu ki Damas yani 2018 Pradek 164 bin kiraskası toza. Benzini yan var, metani yan var. Biletler. İşte sakın Capital Bank biletler. Boşlanmış dolu $2,700. Yani 3 yıldan 5 yıl geçer ki. 3 yıldan 5 yıl geçer. $2,700 için ne kadar hizmetler var? Notarius xizmatlari, aka, misol nom yotkizib beramiz aka, nomera beramiz aka, bank xizmatlari o'zining sug'alar bo'ladi aka, majburiy sug'urtalar bor aka, hammasi ichida bo'ladi aka, 2700 ichida boshqa to'lov qilinmaydi aka. Keyingi oydan o'sha 2778 ming to'lovni qilib ketaveradi aka. Mana birodalar, aytilib o'tilyapti, keyingi oydan o'sha nomlarga affirmit qilingandan keyin o'sha 5 yil yosa 2778 ming aka. Ha, yo'g'ur, hamma o'zimiz qilib beramiz. Hamma o'zimiz qilib berasizlar. Aka, 3 yil yosa shunda oylik to'lov qanchadan tushadi aka? 3,5 milyon atrofida bo'ladi. Значит, 3,5 milyon atrofida bunovi 3 milyon atrofida bo'lsa 4 yillikka primerda, ha? Agar boshlanch to'lovchi ko'proq bo'ladigan bo'lsa, misol ko'proq pulim bor deydiganlarga hamkor bankdan chiqarib beramiz. Vigidni bo'ladi klientga, aka, oladiganlar uchun vigidniroq. Boshlanch to'lovni oluvchining fikriga qarab o'zgartirsa mumkin, ha, aka. Ko'proq bo'lsa shuncha ozroq oylik to'lovlar tushadi, ha, aka. Masalan, akaga 5000 dollar bersanglar, misolchi 3000 dollar yoki 3,5 million dollar bersanglar, keyingi oylik to'lovlar ozib ketaveradi, ha, aka. Tushunarli, akalar. Naqdiga qancha dedingiz bumi? 8 dot beraman. 8 dan. Bugun narxni o'qilishdan bunga bugun narxiga so'rashyapti. Bunisichagi bunisi yili necha? Bu 22 aka, 22 ming yurgan benzinda aka, bunisi aka 3200 bilan chiqadi aka bu. Ha. 4 yilga 3700 ming, 5 yilga 3332 ming to'g'ri keladi. Kraskasi toza aka, tiniq holatda, chuqur poli qilingan aka. Pradabiga 22 ming. 22 ming 22-chi yil aka. 22-chi yil aka, o'tgan yil chiqqan emas ekan, 22 ming pradabiga bor ekan. Ko'rinishlari. Tiniq holatda, motor qadar hamma tiniq holatda. Kraskasi toza. Toza kraska. Bundan ham toza, bundan ham toza, uchinchidan ham toza aka. Akalar, biratlari toza mashinalar ekan, balki yo'llariga. Naqdga berar ekan. Balonlar yappayangi aka bunisi. Balonlar yappayangi holatda. Salon qismi ko'rishni akalar, Chevrolet chiqolar taqib qo'yishibdi. Polig bor, Leon ham bor. Eshik oynalari ko'rinishlari probegimiz 22 ming gap spoti bilan. Mostlar korobka hada o'ylar aka, chipni bilan dish qilib. U tomonlarda chepalarimiz yo'q, xudo xolasa aka. Agar u tomonda chepalar yo'q, tonirovkasi bor ekan. Yon boshlarda hamda bu tomon ko'rinishlari. Aka, shtiriga qancha bu naqdiga? $9,300 Agarlar naqd pulga $9,300 kam ko'rsatib bor ekan, bank yo'lini aytib o'taman. Xo'sh, bitta qaytarib o'tay. Nomingizga nomerni olib, dokumentni qilib, bankga qo'yib beringlar. Agarlar bitta qaytarib o'taman, Capital Bank bilan bu mashinamizdan berilar ekan, Damas. Xo'sh, yili 22-chi yil, probeg 2002, to'g'ri? Probeg 22 ming akalar, kraskasi toza ekan. Benzin gaz yo'q buni, amaki? Gaz yo'q. Gazi yo'q ekan, Capital Bank bilan boshlanish to'lovi $3,200 akaxonlar, 3 yildan 5 yilgacha. Agar 5 yilga olsanglar oylik to'lovlari $3,332,000, 4 yilga olsanglar $3,700,000 so'm bilan chiqar ekan. Agar boshlanish to'lovi ko'proq bersanglar, misol uchun 3,500, 4,000gacha bersanglar, buni oylik to'lovlarda turibdi mana, 3 yil, 4 yil, 5 yil, ular oyma-oy sari уже ozayib, ozroq bo'lib chiqadi. To'g'rimi, amaki? Xo'sh, ma'lumotlar berib o'tdim. Shtiriga qancha dedingiz buni? Naqdiga? $9,300 tushib beramiz aka. Agarlar naqdiga $9,300 kam ko'rsatib bor ekan. Bozor qilmadim buni bugun? So'rashyapti aka bugun. So'rashyapti. Agarlar avtomashinalarimiz naqd pulga yoki bank orqali kelishilaveradi. Keyingi aka yil necha? 23-22 ming yurgan gazlari bor ekan bunisini aka. 23, probeg 22 ming. Agarlar mashina buyilgi ekan, probeg 22 ming ekan, kraskasi toza ekan, benzini bor ekan, gazi ham bor ekan aka. Gaz bor, metan gaz bor. Gazi ham, benzini ham yurar ekan akalar. Capital Bank. Boshlanish to'lovi $3,400 xizmat ichida aka. Hamma ichida aka. Ash qayoqqa yugur-yugur qilinsa, hammasi xizmat ichida ekan, $3,400 bilan chiqargan. Xo'sh, 4 yilga $3,823,000 bilan, 5 yilga $3,442,000 so'm bilan chiqargan. Boshlanish to'lovi ko'proq bo'lsa, oylik to'lov ozroq bo'ladi. Xo'sh, akalar, buni shtiri narxini so'rashdan oldin bitta ko'rsatib qo'yaymi mashinani? Balonlarimiz 13 razmerda ekanlar, to'rttasi bir xil. Tonirovkasi bor, shumkasi yo'q. Probeg gap isboti bilan 22 ming. Linoleum bor, sidinda chiqollar bor, hamda orqa tomondan polni salon qismini ko'rinishi. Endi yangi mashinasi nimasini so'rayaka yangi mashina? Dokumentlari cho'tki emish qilib. Akalar, dokumentlari cho'tki, hammasi o'zlarining nomida. Xo'sh, endi yangi mashinani ko'p so'rash tojati ham yo'q. Muslarda ovozlar paydo bo'lmadimi aka bunda? Yo'q aka. Muslarda ovozlarimiz paydo bo'lmagan. Naqdiga qancha bu? 10 mingdan tushib beriladi aka. 10 ming dollar akalar kam ko'rsatib bor ekan. Xo'sh, so'radim buni bugun bozor? Qancha qilsa aka so'ramasa? 94 ga bermadi aka. 94 ga akalar naqdiga. So'm berilmayapti. Kecha qo'shilsa berasizlar ekanda, ha?
Aka telefon nomerlarini aytib qo'ying endi bularga. 93lik 941 941 9999 9999 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Bratlarimizdan 23 22 18 to'g'rimi? Telefon qilinaveradi yoqsa kerak. Biz davom etamiz Andijon avtomashina bozoridan. Sog' bo'lasizlar aka. Egalaridan so'rab ketaveramiz. Xo'sh, bu yerda faqat yangilar 22 23 lik ekanlar bozorda boshda turadi. Aka qo'shib qo'yaymi? Yil necha mashinangiz? 22 aka. Narxchi? Narx 9.5. Bozorlayapsan aka. Aka 22 ni 9.5 ming narxlovi aytishyapti. Xo'sh, avak qo'shib qo'yaymi sizdanmi bu? Yondi. Yil necha buni? 21. Kraska. Top toza. Top toza. Petno ham yo'qda. Petno ham yo'q, rezobga bo'lgan joyi ham yo'q, chiziqi ham yo'q. Xullas agar toza aslan ekan 20-yil ichida ishlab chiqarilgan. Adavoychi, most korobka qanaqa? Korobka motor kulish demagan, radiator holat. Kulish demagan mana. Radiator holat ekan mana. Lensalarimiz bor avtomashinamizda, balonlar razmerlarimiz 13. Kappangi holatda kalpaklari bor. Tushunka bo'lgan pulni. Ya faqat oldimi? Dasturlarimizda. Ya radiator bitta chiqdi endi. Salon qismi ko'rinishlari. O'tgan bozor chiqqanmidi bu? 21-chi bozor. Xo'p, akalar, qancha yurgan? 38 ming probegimiz bor. Menimcha telefonga ko'rindi bu deyman, o'zimgacha ko'rinmadi. Akalar, birinchi bozor chiqishiga mashinalarimiz 38 ming yuribdi. Tayrovkasi bor ekan. Most korobka xadovoylarga umuman kulich tegmagan, hamma yo'q o'zini radno holati deb aytiladi akalar. Buni ko'rsatib o'tdim. Esli shto bu tomon orqa tomon ko'rinishlari. Gazimiz bor. Gazimiz bor. Mana nima naklegasini 23 qo'yib qo'ydik. 23 naklegasini qo'yib qo'yishdi yopishtirib, a? Bu ham bir nimada? Yangilik. Yangilik. Soch qismlarini ko'rinishlari. Polichi, sumkami? Pollari ham sumkadagi holi. Orqa tomondan salom qismi. Qancha buning narxi, amaki? 9300 men ayta olaman, kelishamiz. Ozgina o'tiraman. 9300 dollar narxini qo'yapsiz. Kam ko'sti bor. Kam ko'sti bor. Mashinaga yerdi ko'zi. Andijon tuman. Andijon tumaniniki. Varianti bormi Andijonlarga? 5000 puli bo'lsa, 1 yilgacha kelishadigan holda imkonimiz bor. Akalar, mana qaydalar, sizlar uchun yangisini topib qo'ydim, bo'laman. Tembol 22-yil, ha? 22-yil, 21 akalar. Kraskasi toza. Xo'sh, probegi ham unchalik ko'p emas. Akalar, 38000. Bratlar, 5000 dollar evaziga sizlarga 1 yilgacha dedingizmi? 1 yilgacha bo'lsa bo'ladi. 1 yilgacha variant asosida kelishlari mumkin ekan. Telefon qilaversin. Faqat Andijonlik bo'lsa kelishamiz. Nasiya savdo. Boshqa obrusga kelishamiz. Akalar, variant faqat Andijon bo'lsin, ha? Akalar, faqat Andijonlarga varianti bor ekan. Boshqa viloyatlarga kelishilmaydi. Xo'sh, telefon nomeri amaki? 97 964 7001. 7001. Bozoringiz bo'lsin, jarchim aka. Buning yili nechchi? 20-yil. Kraskachi? Akalar, Audi'lar yapıştırıp koyuş çırağı kılıp. Hoş. Kerasi yakın aga bundan belki? Petnosu bir şapalağı var. Kayırdaş petnos. Utaman kirlosu da petnos var bir şapalağı. Salon kısmı için. Şumkası bana gene eşiydi. Polni şumke ama. Akalar, polni şumke böyle neki maşını. Hoş. Salon kısmı silinemizde en zor çikolarını takıp koyuşuptu. Poli gibi barakken, linonim barakken. Yürgeni 106.000. Olta bundan polni salon kısmı ko'rinishi. Xo'sh, buni adashmasam oldinroq filmga qilgandim, ha? Bu yangi olib chiqilganmi aka qilinib? Akalar, hozir urfda ekan, nazarda chexollar aka. Chexollar urfda ekan, pastda polik bor, lining holatlari yaxshi, hamda salon qismi. Patrullarimiz ko'rinishlari. 106 ming probeg. Xo'sh, korobka motor hadavoy. Korobka motor zo'r. Hadavoy zo'r. Balonlar zo'r, metan gazlarimiz bor. Xullas kulish tegmagan, ha, aka? Chunki bo'lgan ekan, aka orqasidan ham. Polni akalar, tom, patolog, pol, hammasi akalar shunga bo'lgan ekan, mana. Gap isboti bilan. Narxi qancha buni? 8700 olgina o'tib beraman. 8700 dollar akalar kam ko'sti bor. Qancha qilishdi buni bugun bozor? Hali qilishmadi. Akalar, hali bunga savdo bo'lmadi. Xo'sh, buning ham varianti bormi aka? 5000 dollar puli bo'lsa? 5000 dollar puli bo'lsa?
Belirgeçe ayma ayı bir şartı bulan bosa kediş murasa fikir olamız. Belirgeçe bu niyaret bir asıl 5 bin dolar kulu bosa. Fakat Anjoli bosa. Başka bulan fakat Anjoli bosa. Başka bulan etler yok. Fakat Anjoli etli vaksına var etki kızı kadınlar bosa. Aradılar bunu siyen 5 bin dolar, bunu siyen 5 bin dolar. Bir yıl geçe sağ bosa bora gel kendimizde. Bunu yılın etçiydi 21 mıydı? 20. 20 anç yıl işler çıkardı gene gel. Rebiklerden yani pul ne malumatlar beri bottum. Telefon numarayı atasın ya bir tane. 97. 964. 964. 7001. 7001 telefonu kanalı. Telefon kurulasın. Sol bilası. Bir kaç buradaki? O kaçsa kiraz kaçsın. Açık koyayım mı onu? Fazla hake bir minut. Bakın bir kez yeter. Tepeler özü de var. Hakele bitti ama şehirde bana kiraz kaçsı bu arada iken. Mal hake bozoruz bilirsin. Hakele telefon kurulasın. Hop burada hake. Hakeler devam etemez. Hake yılın etçi bu ne? 23-ci ilde işlep çıkardı gene. Kiraska petnoları yok hake hali bunda. Halas yok. 5000 euro getiriyor. 5000 euro ile halas mı? Ha. Paradılar 5000 euro işte 23-ci ilde işlep çıkardı gene. Polin düşünce. Polin düşünce yok bu. Video registrator, çanak kovalım, 13 diski var. Hemen oluyor. Zavottan ab çıkıp mekhe bir yapıyorlar. Lekin 1000 yapıyorlar. Lekin de ha? Hakeler zavottan ab çıkıp bu nasıl koyuştu. Lekin min iş mi yaptı? Bana onlar çanak kovalı yapma yenge. Nana akalar gap isboti bilan video registratori bor ekan, pultlari bor ekan mashinamizda, pastda poliki bor, lonim qilingan, signalimiz chexollari bor. Yurgani 5000 aytib o'tgandek. Aka polni shumga yilsa buni? Tomchi. Tomgacha. Akalar tomgacha polni shumga kelgan avtomashinamiz. Ana orqa tomondan salon qismi ko'rinishlari. Signalimiz chexollari, poliki lonimi yaxshi holatda. 23 bratlar. Uje yangi mashinani tasavvur qilsa qanaqa bo'lishini. Tayinovga qo'yib qo'yishibdi, shumka qilishibdi. Endi poli bilan choki itak yarqirab yotibdi. Xo'sh, narxi qanchaki buni? 1500 dollar beramiz. 1500 dollar, ha? Akalar 1500 dollar kam ko'sti bor ekan. Qancha qilishlar aka bugun buni? 96 ta qilishibdi. Akalar 96 ta qilishni berishmayapti. Beraman deganlar qancha o'zi buni bo'lgan, aka? Beraman deganlar 10000 atrofda kelsa. Onda atrofda kelishasizlar. Variant banki bor mashinani? Yo'q, bank qolaveradi, variant yo'q. Agar variant yo'q, faqat bank qolishlari mumkin. Telefon nomeri aka? 88-583-6060. Charchamaga bozorlab bersin. Agar davom etamiz, egalaridan so'rab-so'rab. Bu yangisi kimdan aka? Egasi yo'qmi? Egasi yo'qmi aka buni? Akalar egalari yo'q, chang bosib yotibdi. Chiqmadi. Lekin assalomu alaykum akajon, charchamayapsizmi? Kimsiz? Qo'qonda aka? Aga qo'shib qo'yaymi reklamaga? Yil necha yuz mashinangiz? 21. Narxchi? 9300. Bozor shunisi aka. Akalar 21 9300 deb o'ryapti. Egalaridan so'rab ketaveramiz. Akam suqlayaptimi yo telefon ko'ryaptim. Boyga qo'shib qo'yay mashinangiz yutib kerak reklamaga. Yo'q. Yil necha yuz mashinangiz aka? 20. Narxchi? 9800. 23 9800 deyshat. Bozorni bersin aka. Xo'sh, 23-9800 deyilyapti. Ketaveramiz, so'ra bitta. Assalomu alaykum. Aka qo'shib qo'yaymi yutib kerakmi aka? Yo'q, aka egas boshqada. Yil necha yuz bilasizmi yilini narxini? 20. Narxchi? 8.5 deyapti. Aka 20 ni 8.5 ming deyishyapti ekan. Bozorlab bersin aka. 22. Aka 22-yil ishlab chiqarilgan ekan. Kraskachi? Kraska to'g'ri. Kraskamiz toppa toza. Probegimiz qancha? 29000. 29000 probegimiz bor ekan akalar. Xo'sh, ko'rsatib o'tamiz toppa tozalaridan. Qaniqchi balonlarimizni ko'rsatib o'tdik, kalpiklari bor ekan. Holatlar yappayangi. To'rttasi bir xil ekan. To'rttasi bir xil yappayangi. Salon qismi. Oho, ko'rinishlari sizning chexollari bor, pastda poligi bor, lonim qilinibdi. Hamda akalar 29 mana probegimiz bilan turibdi. Xo'sh. Aka nimasini so'yay buni? Tayinovkalari bor ekan, orqa tomondan ko'rinishi, poligi hamda sidina holatlari yappa yaxshi holatda. Nimaga sidina qo'yilmagan ekan? Ishlatmaysizmi? Ishlatilmagan. Agar sidina ishlatilmagan ekan. Dehqonchilik bu yoq-a? Akalar mana pol qismlari. Bitta mashinamiz tirichlikda. Mashina qayerdiki boyga bu? Mashina Quvonich. Quvon avtomashinasi. Xo'sh. Narxi? 97 dan o'tib beramiz. Akalar 9700 dollar kam ko'sti bor ekan. Variyati bormi aka? Anjoyligi? Umma varianti yo'q. Bank. Bank qo'lishlar mumkin aka, hozir lekin mashinamizda varianti yo'q. Bugun qancha qilishdi aka o'zi buni bugun? 90. Akira 92 qilishdi, berilmayapti. Telefon nomeringizni aytib bering aka. 95lik 071 7195. 7195 aka. Charchagan bozorni bersin aka. Xo'sh, biratlar davom etamiz, egalaridan so'rab-so'rab ketilaveradi. Uka oma degani telefon nomerini olmay qo'yaramiz. Aka qo'shib qo'yaymi sizlarni bu?
Yılın etçi maşınamızı. Zor bazar iki ayı. 22-23. Hoş, 22'nin kaysa ayda dekabrıda çıkan mıyım? Dekabrıda çıkan mıyım? Kreskemiz? Kreske tozu. Petno'yem yok daha. Akeler Petno, Kreske bu narsakta söylemeyi koyurdu ya. Topa tozu. Maşına kayırdı ki? Paxta otdi. Probeg qancha aka? 35 ming. 35 ming yurgan aka. Paxta otdi mashinalari bugun menimcha mashina bozorida egallagan akalar. Akalar ikki xotlarimiz ko'rinishlari pastda polik bor, lonik qilibdi, sinyalsiz xotlari bor. Salon qismining polini ko'rinishi. Xo'sh, 35 ming probegimiz bor, gap isboti bilan. Bu tomon ko'rinishlari polining holati. Xo'sh. Shumgasi yo'q aka mashinani? Shumgalar qilinmagan aka. Atalar kısmını ko'rsatib o'tdim orqa tomondan ham. Poliklar tashlab qo'yishibdi. Mashina toppa toza deb aytilyapti. Orqa tomonda polni salon, bu tomon choklar. Narx qancha aka buni? 96 deyapti. 96 ming, 99600 lira akalar kam ko'sti bor. Variant bank Anjonga. Kelishasizlar. Kelishlardan xullas, banki bor varianti yo'q. Tirikchilik dehqonchilikmi aka? Akalar mana shu tirikchilik ekan. Xo'sh, mana salon qismi. Bu patologiyami bo'lmaganmi-ki? Chunki yo'q, yo'q. Chunki bo'lmagan. Telefon nomeri aka? 99-767-0024. Charchama aka, bozoringizni bersan. Telefon qilib olaman. Aka, Zo'r bozor 2 deb yozsang, YouTube ga hoz chiqadi, aka. 2023 bitta ko'rib qo'yaman. Assalomu alaykum. Aka, Mahmudjon akani shogirdimanda, lekin o'zim emasman. Aka shogirdiman. Xo'sh. Ovozim 222. 22. Kraskamiz qanaqa? Bog' xolasa bitta Petno telefon chaqirma chap bo'ldi. 22-23 ming yurgan mashina. 23 ming yurgan mashinamiz, ha? Bratlar, mashinada Petno chaqirib mana aniqroq shu ko'rsatgan joy. Mana joy toza. Mashinada Petno qo'ygan joy toza. Gaz ham qo'yilmaganmi? 23 ming. 23 probeg yurgan. Balonlar yappa yangisi nachda? Bog' xolasi yaxshi. Balonlar mana. Balonlar hali xizmatlari, kalpeklari bor. Tayrovkasi bor, shumkasi lekin yo'q mashina. Salonchi. Salon qo'yibdi. Agala mana salon chixollarni chiroyli qilib tashab qo'yishibdi. Mana agala holati yaxshi. Pastda poligi bor, lonim qilinmadi, lekin bu tomon ko'rinishlari. Patologchi, patologga ham chiroy qilib ko'chalarni tortib qo'yishibdi. Gap isbot bilan bo'lsa, bitta 23 ming mana. 23 ming. Hech qaysi detalga kulish tegmaganmi hali aka? Umuman kulish tegmagan, mashina yappa yangi holatda. Bitta orqasini ochib bering endi. Qulfmi? Hozir bir. Agar qiyin bo'lsa ochmay qo'yavering. Bo'ldi, akalar ko'rishinglar shart emas, mashinamiz yappa yangi poli bilan choki znachka yarqirab yotibdi. Tayyorlovkalarini aytib o'tdim. Amaki, mashina qayerdiki? Bulov boshini. Ana bo'lmasam, bulov oshi qayerdan olib kelgansiz? Voxani mashinasi endi. Bulov oshlikni xullas nomida. Qaysi o'tadi qisqasi. Bo'ldi. Hech kim kutish shart emas, bu yoq bo'lgan, ha? Bir-birda yetib bitkizamiz. Bo'ldi akalar, o'zlaringdan bittilar xudo xolasa. Xo'sh, narxi qancha buni naqdiga? Narxini klientlar mijozlar uchun 9 ming deyapdik. Kelishtirib beramiz. 8-8 chip chotib beramiz. Akalar 9 dan tushib 88 dan tushib berasizlar xudo xolasa. Akalar shtiriga 88 dan kam ko'rsatib boringlar. Variant bank? Yo'q. Unaqasi yo'q. Banka bo'pti, mayli endi yetmasa bankka o'tkazib beramiz. Yetmagan qolgan joyga hozir bankga berishlari mumkin. Telefon nomeringiz amak? 97lik. 97lik. 991-2083. 991-2083. Charcha men bozoringiz bersin amaki. Xo'sh. Faqat egalaridan so'raymiz. Aka, sizlardan emasmi bu? Qo'shib qo'yaymi YouTube'ga. Yil necha aka buni? 21. 21-chi yilda ishlab chiqarilgan. Xo'sh, probegimiz qancha? 93 ming. Kraskamiz aka? Toza. Toza. Muslar qanaqa aka bular? Xarabo'y korobkalar qanaqa? Xarabo'y korobka hamma o'zi kerak qilinmagan mashina. Kerak yurmagan mashina. Nimaga yurgan aka bunda shuncha kilometr? Ishga-da. Ishga u yoq bu yoqqami? Akalar u yoqqa bu yoqqa yurilgan ekan shu hamma qatori. Oh, yana marka rollar. Qaysi mashina rol aka bu? Bratlar, rolga xullas kommentga yozib qo'yinglar, qaysi mashinani, qaysi yana markani rolligini. Gap isbotlar aka, 93 ming. Poligi bor, linoleum qilingan avtomashinamiz, signatchi qo'llari yaxshi holatda. Xo'sh, bu tomon salon qismini ko'rsatib o'taman. Holatlari, svetlari yana turibdi. Bu tomon shu ko'rinishlari. Ye, Zuru aka bunisa? Mana akalar. Polni navrot. Polni navrot qilingan. Litsel kolonka keyin original. Kolonkasi qaysi tomonda? Orqadami, bratlar? Bu kolonkani aka xullasa? Aka, mana svetr kolonkalari bilan bor. Bekerga ochib qo'yilmagan, tayyorlovkasi bor. Xo'sh, ko'rsatib o'tamiz hozir. Ya, bismillah.
Ana beradılar. Kavonkaları sitirlerden biri geldi. Körüp koğurasılar. Burası yaman ayı çekeri mi? Pola kanaka yiyin bunu yiyin daki. Pola kanaka. Polları yakış kalırdı. Ha, op koydum haki pollarını ya. Maaş ne kadar yerdi ki? Ancan sahindeki. Ancan öyle ki variyatı bağımını boyu ki. Ancan ki variyatı bu biraz mı? Ancan ki variyatı yok. Nakı kanca ki bunu? 9200 yapmış. 9200 olur kem köstü bağır. Bolun kılıçtı bunu bugün haki? Kanca kılıçtı, sır olmasa. Beriş yapacağım. Sır olmasa ayıp koyun kanca beriş geldi. Endi foyda nima? Akalar kelib savdo qilishdi, hali ber. Olib sotarlar. Akalar tirikchilik yurgan aka qolar narx-navo qilishdi, bermayapti ekan. Xo'sh, 13 dazmeylar aytib o'tdim, 4 tasi bir xil. Telefon raqamini aytib qo'yasiz, bak. 90li 384 40 40. Bozor bo'lsa charchamay aka. Akalar, xudo xolasi bugun birinchi qismni yakunlayapman, Andijon avtomashina bozoridan. Xo'sh, tanaslar qatoridan videoni yakunlayapman. Odam ko'pmi, savdo bo'lyapti bu yerda, mana bola. Like lak bosib bersa, kanalga obuna olib bersa, sizlar bilan birga Zo'r bozor ikki kanal radnoy, o'zining ofitsial admini Muhammad Ali bo'ldi. Sağ bo'lasizlar, xayr. Sağ bo'lmayapti aka bunga? Yo'q, sağ bo'lmayapti aka.